Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Уголок so'rayapti ko'pchilik. Misol, уголок so'raganlarga mana 430 ga 230 razmerdagi уголок larimizni sizlarga mana video обзор larini qo'yyapmiz. Xudo xohlasa, bu o'zi jiyanim ishi. Faryoz qarab tur, mana shu narsani bo'ladigan qilib, arzon qilib ayt и vodiyga и Toshkentga доставка si ichida qilib ayt. Mana shu ukamni ishi xolis, mana bo'ladigan narxini sizlarga aytadi. Mana чехол i ham bor, ichida uchta tabletkasi ham bor и уголок bor. Nechi pulga berasan, uka? Vodiyga, Toshkentga доставка si ichida qilib ayt, lekin arzon anaqasida ayt. Ishing sifatli, garantiyaligi uchun men seni videosini qo'yyapman. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Xudo xohlasa, mana shu уголок larimizni Andijon shahar ichi yetkazib berishlari bilan, xudo xohlasa, 4 800 000 dan qilib beramiz. Toshkentga 5 200 000 so'm chiqarib beramiz, xudo xohlasa. Toshkentga, aziz do'stlar, 5 200 000 so'm, доставка si ichida, vodiy, Toshkentga. Pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar. Faryozbek degan mana shu ukam oladi nomer telefoninglarni. Чехол i, uchta tabletkasi, 430 230 razmerda уголок ni olasizlar. Material, xudo xohlasa. Rangi o'zgaradi, puli o'zgarmaydi. Ishni ko'ryapsizlar, mana sifatiga ham, xizmatiga ham 3 yil garantiyasini beradi.